Assalomualaykum hurmatli obunachilar. Yine krashni eshiklarimiz takren destan chiqadi. Grantovga afsalari urilgan. Shuklar tutgan shaytlar. Bu tarafda bular duayni shtatda bo'ladi. 08lik zamok joylar ham shu krashkadan burun ochiladi. Yani sonatdan keyin qo'ygandan keyin yerlari açılıp krashga tushib yakın suyunu biriydi. Bular engin algan holda krashkadan açib saqlab qo'yiladi. Saksiyamiz 1.6'lik diskodan chiqadi. Regalarimiz mana buyumsiz. Kalan yaxshi regadan. Undirimiz 08'lik. Endi bunun üstünden krashka stapilada oq. Bunun üstünden keyin yem stapilada shu bilan tayyor holatga keladi, xudo xolasa. Endi xizmatlarimiz kerak bo'lsa bemalol murojaat etaverasizlar. Ajoyib etib yasab borib ustonga beramiz.